Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va yangi tomoshabinlarimiz. Bugun bizning obzorimizda Novi kompaniyasining yangi telefoni Novi A80R. Biz bugun bu telefon haqida to'liq gaplashib o'tamiz, to'liq ma'lumotlarni beramiz va bu telefon ham raskladu foshadi. Korobkasi mana shunaqa oq ko'rinishda bo'ladi. Ustida 1 yil garantiyasi haqida yozilgan dizayni. Ko'rib turibmizki, oldida ham ekrani bor, ichida ham ekrani bor va dizayni oldingi Motorola telefonlariga o'xshash. Cheka qismlari mana yozilgan modellari, firma nomi va orqa qismida xususiyatlari yozilib chiqilgan. Asosiy xususiyatlari telefonda ekonomiya rejimi bor. Сохранение двух номеров. Bitta kontaktga ikkita nomer saqlanib qo'ysa bo'ladi. Ikkita SIM kartalik, ikkitalik ekran, fonarik, radio o'qiydi, naushniksiz. Va mana shunday razmerlari va xususiyatlari polni ko'rsatib qo'yilgan. Qiziqqanlar bo'lsa o'qib nima qolishingiz mumkin. Biz qiziq joyiga kel, qiziq joyini tezroq boshlab olaylik raspakovkadan. Tak. Hozirgi S20 ultralar o'rgansa bo'ladi bunaqa korobkalardan. Mana S21 ultrada buna korobkasi bundan ancha yupqaroqda. Ichiga hech narsa sig'maydi. Ko'rishamiz. Knopkali telefon va Samsung Galaxy S21 ultra. Ochamiz. Tak. Ichki ko'rinishi chiroyli. Oddiy korobka, oddiy ekonom qilishmagan korobkadan. Telefonni o'zi olib qo'yib turamiz. Так. Зарядником. Она как зарядник, как мы сразу. Обычный Galaxy зарядчик, лекин фирменный новой компании. Таким она хусусят ларно кушен ла мункун. И... Оооо. Бюзарный телефон ка наушник тюшмэсэ кэм, переходник горе кэм. У айфонга ушар кэм. И беда. 20-ta funksiya sizga sovg'aga deb yozib qo'yishgan. Oh. Zapis vizova i diktofon. Menga eshit yo'qdi. Knopkali telefonlarda zapis vizov umuman yo'q lekin. Tak, bistig nabor, nomeri tersangiz, bosib tursangiz tez yerar ekan. Tak. Ya bu tomon o'zbekcha ekan. Endi O'zbekiston telefon o'zbekcha bo'lmasa bo'lmaydi. Tak, bunisi qo'llanma. İçide bonusli kağızcı ve kafolat kağızı. Tak, şimdi batareykamız kanakayken. Yani 2000 mAh süratli batareykam. Tak, dizaynı необычный ROG A80R 800 mAh süratli. Yaman emas telefonu için 400 ligyen boladı, 600 ligyen boladı. Şimdi 4000 ligyen boladı. Bu şimdi asosan stilli telefon. Ha, bunu yaman avuçlu yönümesini yaman kutlayın. Так, орха кысма, пластик, колонка орха кысма, да, вспышка камера, чекесы хам пластик, ман металдан депман, чекесы манге йохта, ребристый икан, колдан сырганып кетмайды, овоз паспалан кнопка бутомонда, бутомонда нема икан бу, микрофон босы керек бьем, и тагида зарядный порт, ичинем сразу очадикчи. Так, ички кысма, вспышка, икта сим-карты, микрочип. И все, пошли на все, пошли на моем больше клеили. Так, и сразу батарейка на клеилике. Так. Просто аккуратно я глянь, я пью. Вот с фатыгей это проберем, с помощью плотно берки нет. Принчи экран. 02 2020 soat 01:00. Ustida zavodskoy plyonkasi bor ekan, bu yaxshi. Tak, o. Endi mana shu telefon desichini chiroyli. Protsessor MediaTek. MediaTek protsessordami? Mana shu protsessor ham Helio G80 Redmi 9 degan MediaTek lekin. Qanaqa qo'yishgan, qanaqa protsessor qo'yishgan to'g'ri bilmadim, qaysi model lekin. Ko'ramiz tezligini. Tak. Yupqa juda. O'sha chiroyli ishlangan. Tak.
Şöyle indi yokamız. Tak. Ekran sıfatlı. Lekin şöyle ekran iken. Mağazım birinci madde yok. Bozum uçlap işletip koyu yapmam bu telefonu. Ekranı yamayamaz. Haşı şöyle. Şimdi oldu ekran. Oldu ekranım. Lekin zor iken. Tak. Şimdi karayla. Knopkaları olsa zor. Yonadı. Patsetkali. İ beyda asosiy qulaylik tomonini men ko'rganim SMS ga alohida kiradigan knopka bor, i kamerani alohida ochadigan knopka bor. I kamerani ko'rib turibsizlar, как o'zini ishlaydi. Menyulari standart novoy menyusi. Tushaylik endi. Tak. Bitta narsasiga qiziq tomoshani bitta ko'raylikchi birga. Vizifi. Tak, multimedia. Diktofon. Chiqib qo'yish kerak. Так, номер терсе контактны тагидан чыгарып берди. Как положено поиск бор. Экономия режим 0 болсып турса, экономия режимы бор. Мен яркыс түшті. Как положено экономия режим işleyatı, яркыс көтерілді аппаратны. Так. Ос пас балан кнопка işleyatı. Енді бітті музыкасын қойып көрелікші. Үміт қыламыз ки авторски права қойып қойышмайды. Қана қайда музыка болады? Профиль. Общий, настроить. Кана громкость. Чаки нас. Выбраться с хайрека. Так, без звука. Опции. Кранс. А, настройка хабамайда. Режим полета. Хаматамуля мукулай. В принципе, чаки нас. Telefon yaxshi, chotki. Uni bekilsa ovoz chiqarar ekan, ochilsa ovoz chiqarar ekan. Endi bitta men hayron bo'lgan tomonim. Mashinalar keyin naushniklar ekansiz. Qarachi shunaqa. I yana bitta xususiyat aytishdi. Ko'p telefonlarda u narsa yo'q, daje sensorni telefon olsangiz ham, smartfon olsangiz ham, radiosi İşlemedi. Naushniksiz işlemedi. Bunda o naushniksiz işlemedi işaretti. Tak. İyi işlemedi. Avtopoisk klavye çıkaya düşerdi. Poisk bulundu. Radyo işlemedi. Tak. Yine kanaklı funksiyonları borurken. Bir kazık klavye için. O zaman kazık koyayım. Gatolu. Hiç hayırlı lekin işlemedi. Yani bizim merkezde işlemi kıyır oldu orada. Başka cöylerde işlemi mümkün. MP3, MP4, английский, русский, узбекский язык. Hammasi bor. Chipni eng qizig'i 64 GB gacha o'qir ekan. 64 GB gacha. 64 GB gacha. Hozir biz сразу tekshiramiz-da bu narsani. Bu bo'lsa vashi nima? Ba'zi smartfonlar 64, 32 zo'r o'qiydi. 64 knopkali telefon qanaqa o'qiydi, keyin o'zi ko'ramiz. Так, mana. 64. Endi yana bitta narsa, hozir bizda Nokia'lar ko'p, boshqa narsalar ko'p, Nokia yaxshi deydiganlar bor, lekin bitta narsada Nokia'da haqiqatan oldingi paytlar zo'r bo'lganu. Nokia'da raskladushka telefon hozir bitta bor, 27-20 Flip degan model bor. O'sha modelda olsangiz ham u 130 dollarmi, shunaqa turadi, taxminan 1 million 400 ming. Ima shu telefon 450 ming sin turadi. Tanlov aniq deb edi. Endi ba'zida uni oladi, haqiqatan men nima demayman, yo'q, 64 o'qimadi. Çekim. Şimdi yo bize SD kartı işlemedi. Onu hızlı tekşirip görmemiz de kalk var. Ama böyle. Şimdi okudum iki. Yok. Format. Yok. Okumadım. Yoğun yapış dedin yakışamaz. Novoy kampanyası. Novoy kampanyası yoğun yapış yakışamaz. Bana mağazırı yine bitti 64 GB'li mikro koydum, onu ham o'qimadi, men ishlamayapti deb o'yladim. Birinchisini endi hozir ko'rish uchun videoni to'xtatib qo'yib, boshqa mikro qo'yib ko'rdim. 32 ni o'qiyapti mana, 29 4 GB o'qiyapti. Haqiqatan 32 ni o'qisa ham katta gap-u, lekin
Endi sizlar 64 yozib qo'ygansizlar. Unaqa deb, unaqa qilib bo'lmaydi. Haqiqatda aytib sotish kerak. Nima imkoniyati bor, o'shini aytib sotish kerak. Prinsipi 32 ham zo'r-ku. Endi men xafa bo'ldim o'sha narsa uchun. Endi bitta narsa, Noy kompaniyasining menga yoqqan tomoni garantiya sohasi. Garantiya sohasi desitindan zo'r. Agar muammoingiz hal qilib bera olmasa, men o'zim 2 marta guvohi bo'ldim. Yangisiga almashtirib beriladi telefon. Bir marta yangisiga almashtirib berildi, bir marta azgina ishlatilganiga almashtirib berildi. Menejerlarga gap yo'q, lekin ko'p firmalarda bunaqa qilmaydi. Ko'chani ko'rsatib qo'yishadi, chiqib ketaverasiz. Bunda muammoni servis haqi bermasa, yangi nima qilib berishyapti. Bu desitina hurmatga loyiq narsa. Endi mana o'zimning shaxsiy fikrim. Bu smartfonni sotib olsa bo'ladimi? Yo, telefonni sotib olsa bo'ladimi yoki yo'qmi degan savol bor. Men maslahat berardim sotib olishga, chunki birinchidan dizayni chiroyli, ikkinchidan ichiga 500 tacha kontakt sig'adi, bemalol nomeri, bistri naborlari bor. Chip 32 gacha o'qiydi, 64 gacha emas, 32 gacha. Dizayni chiroyli, radio bez nimasi ishlaydi, radio ishlatadiganlar uchun men bilmayman hozir kim radio ishlatadi, lekin ishlatadiganlar uchun bu rosa yaxshi ma'lumot. I qo'lda tursa ham stilini turadi. Old tomonda ekrani bor, ichki qismida ekrani bor. Ochmasdan turib kim telefon qilayotganini bilib turib ochib ko'tarsa bo'laveradi, pastini ochish shart emas. Telefon kattagina gaplashishga qulay, quloqda tursa zo'r, mana shunaqa holatda quloqda zo'r udobni turadi. I men tavsiya qilaman bu narsani sotib olish uchun, chunki Nokia kompaniyasi bu sinovoy diapazonda nima taklif qiladi bizga? Так, Nokia 105 lani primerni taklif qiladi. Men tavsiya qiladigan narxim primerni 450 ming so'mga buni olsangiz, desichina zo'r narx bo'ladi. Undan balandiga baland, undan pastiga past i obzorimiz ham ikoniga yetdi, xulosamiz ham sirazi bo'ldi. Mana shu xulosamiz. Do'stlar, agar videomiz sizga yordam bergan bo'lsa, agar videomiz yoqqan bo'lsa, obuna bo'lib olish esdan chiqmasin. Obuna pastda obuna knopkasi bor, bosib obuna bo'lib olinglar. Nobi ham obuna bo'linglar deyapti mana. I like tugmasini bosish esdan chiqmasin. Bizga mehnatimiz uchun bu rahmat degan so'zga o'xshash bo'ladi. Do'stlar, sizlar uchun rahmat. Ko'rishguncha sog' bo'ling.